Uyda yolg'izmisan? Yolg'izlik insonni quritadi. Motivatsiyani nerdan olasan? Opang neridan olaman? Ota onang qayerda? Ota ona qalbda bo'ladi, u святой bo'ladi. Pullar nerda turibdi? Pulni nerdaligini bilmayman, pul mani nerdaligimni biladi. Pul baxt olib keladimi? Pulni to'g'ri taqsimlash baxt olib keladi. 7 karra 8. Keyingisi. Yosh bola ekansan, a? Lekin maniki katta. Orzularim. Yaxshilab qilib chiqarib hozir. Ey amaki, to'g'rimi hozir shu ishinglar? Birovni pulini o'g'irlab bolalaringga harom luqma yedirasizlarmi? Nos ishlatish kerak. Nos chakish kerak deydimi? Nima deydi? To'g'ri gapi. Nima qilish kerak deyapti? Ana огород da o't to'lib yotibdi. Shuni yulinglar, men sizlarga naqd sanab beraman. Давай. Ichason beradi, bilmaysan. Tursunboy aka, uyda hech kim yo'qmi? Ya uyda hech kim yo'q. Sen каша ichyapsanmi, onangni yemayapsanmi? Bular kim? Ha, bular madikorlar ishlagani kelgan. Ishlanglar-da, sal toza toza qilinglar. Ishlatajak buni janob kirib. Ishlatajak menimcha pes yuyacak. No. Noto'g'ri tushunmanglar. Qo'shnim bu nonga kelgandi. Tursunboy aka, rahmat. Mayli, och bo'lsin. Sani opang non deydi. Men erkak. Ot butini yig'ishdi, pullar qayerda? Pul nerda? Yalla guruhida chiqqanmisiz siz? Tursunboy aka, siz menga non beruvdingiz-ku, men sizga lala olib keldim. Odamdan yaxshilik yaxshilikka qaytadi. Bo'pti, rahmat. O'sha yoqqa tashlab ket. Lalaku zo'rda, namlikni saqlaydi, allergiya chaqirmaydi. Pul nerda pul? Dada. Dedang emasman men sening. Oyi. Qara qara. To'g'risini aytsam, dadam bilan oyim meni tashlab ketishgan. Yetimxonaga. O'shandan beri ularning yuzini ko'rmaganman. Shunga sizni dada, sizni oyi desam bo'ladimi? Bo'ladi. Dada, Ha, bolam. oyi. Yo'q, yo'q. Ayt, yetim aka. Ayting, oyi. Labbay bolam. Sut ichaman. Bormi senda shu? Sut deyapti bu garang. Sut manda nima qiladi? Ha, o'sha nonni ishlatasan endi. Ey, zaharni qo'shyapman, bolani o'ldiramiz, pulni olamiz, ketamiz, bo'ldi. Ova, shunday. Olib ketdik, давай. Ma bolajon, suting tayyor. E, men mol sutini ichmayman. Yo, onangni sutini ichasanmi? Ha, ichaman. Ey bolajon, bitta ichib ko'rish, unaqa shirin mazasi, voy voy voy, buni qara. E, na o'ldi? E, opang o'ldi. O'ldi opang. Ey opangni.